Xatolardan boshlanadi. U menga unday qilmadi, bu meni pulimni yedi, bu menga vaqtida qaytarmadi, bu meni urdi, bu meni so'kdi, bu meni malomat qildi, bu menga bu joyda noto'g'ri gapirdi. To'xtang, birodar. Biror marta to'g'ri gapirgan joyi bormi? Ha, bor. Biror marta sizni malomat qilmasdan sovg'a bergan joyi bormi? Ha, bor. O'shalarni ham bir gapirib qo'ying. Birovni haqqi yo'q. Birovni haqqi yo'q. Nimaga? Sizni yutug'ingizni kelib yuzingizga aytmadimi? Sizni kamchiligingizni kelib yuzingizga aytishga haqqi yo'q aslida. Siz o'g'lingizni bugun yutug'ini qo'llab quvvatlamadingizmi? Birodar, kamchiligini endi ko'tarmang. Kamchiligini ham yuting endi. Qandaygina yutug'ini jimgina qabul qildingiz, kamchiligini ham jimgina qabul qiling. Agar yutug'inga siz unga